Sizlar bilan Sardor Abdulla. Men kanalimga xush kelibsizlar. Xo'p, endi nonni qo'yib qo'yaydi. iPhone 17 olayman bo'ldi. iPhone 7'ni. iPhone 17. Ay. Dur. iPhone 17. Xo'p, bolalar, endi uyga borib kelish kerak. Aka 1:45 qilindi. Bilaman 1:45da anu chiqishini. Piramida ikkita. Aka nima qo'yami kecha ham video olganda aka nima deding? To'xta Sardor. Videoni o'chirib turgin. Yo'q, o'chirmayman. Oho, bolalar. Boyuqa sayko. Bo'pti, keyin ko'raman. Bolalar, itim qochib ketgandan birim kelmadi. Man bitta lekin ichida o'tiribdi. Qochdim. O'zim uyimga kirib chiqadi. Do'stimga telefon qilib olishim kerak. Alo, Qudratbek. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Oldimda o'tiribdi bolalar. Bolalar. Yo'q bolalar, otishma, otishma, tezroq, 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 tezroq. Voy, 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 bolalar. Voy, voy, bo'ldi, o'ldim. Voy, bolalar. Qadimgalar turmaysizlarmi? Yo'q, bir o'zlab qoldi. Sardor. Qo'rdami? Bola, men qo'rdim, muzlab qolibdi. Bolami? Bolalar, hozir shu Minecraftni o'ynabdi. Sal yoshligimdagi, 7 yoshligimdagi Minecraftni eslab ketdim bolalar. Birinchi bo'lib 7ga to'ldi. Yettim. 7 To'g'ri, man 8,5 yoshman. Sen 7,5. Men 7. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p. Endi o'shanda bitta Minecraft bor edi. Uni o'ynaganmanda u Minecraft eshiglar yo'q edi shunaqa. Hech nima yo'q edi. Lekin yaxshi edi shu Minecraft. O'chirib tashlaganman keyin. Lucky Craft deb yozganda shu Minecraft tushib kelganda bolalar hayratam. Shu Minecraftni mazza qilib o'ynagandim bolalar. Keyin o'zim ham kanalimni bilasizlar yaqinda almashtirdim. Shuning uchun obunani ko'proq qilib berasizlar. Bolalar, shuni kanaliga ham obuna bo'lib qo'ysanglar. Yo joyini kamaymaydi-ku. Bolalar, Bo'lar. bolalar, yaqinda bu kanal ochadi. Bog'chi degan kanal ochadi yaqinda. Bolalar, o'zim aytganda sizlarga aytaman, Bog'chi degan kanal ochganda bolalar. Rozimisan, Qudratbek? Da, roziman. Qudi, shularda aninga borging kelmayaptimi? Rossiyaga? Unda nimaga anu gapiryapsiz? Nima? Ruscha gapiryapsiz, ha? Shu daraxtlarni ham olib tashlash kerak bolalar. Da. Ruscha gapiraman men. Eronga borging kelmayaptimi? Ya. Nimaga? Eronda hozir nima bo'lyapti? Men bilmayman. Bilmaysan. Seni Eronga jo'nataman. Urushda portlab kelasan. Nimaga? Keyin aqling kirib keladi. Shu bolalar ermakka video oladida. Bolalar shuni kanalini ham shuni qiynamaydi. Tezroq kanal ochganda obuna bo'lasizlar bolalar. Kanalning nomini o'zim aytib yuboraman, ha bolalar. Shunga obuna bo'lsanglar men qattiq xursand bo'lar edim. Men ham xursand bo'lardim, bola. Manikiga obuna bo'lmaydi. Sanda ham obuna bo'linglar, Sardor Tillaga. Sardor Tillaga obuna bo'linglar. Bolalar, Kishining 100 000 ta. yana eslatib o'taman. Mani kanalimga obuna bo'lmoqchi bo'lsanglar, Sardor deb katta harf bilan, kichkina harf bilan bo'lsa ham bo'laveradi. Siz ham pastda keyin T I L bitta A. Bolalar. Ikkita L bo'lishini bilaman, lekin men bitta qilganman bolalar. Da. Va uy bo'qlab ketadi bolalar. 100 000 100 000 ta tashlaydi bir. Xursand Bo'ldi, bo'lsa. uxlaydi bolalar. Uy to'xtaydi bolalar. Faqat yashirin joyini sizlarga va oldimdagi qoravoyga ko'rsatganman. Bunga oldin ko'rsatganman. Bolalar, endi Qozonni tagida bolalar. Ana shu qozonni tagida o'lmaymanmi? O'lmaymanmi? Ay. Voy, shuncha sandiq bor. Ichida bo'q ham yo'q. Endi qanday chiqaman, yordam, kreativ o'tib chiqishimga to'g'ri keladi, bolalar. Man yakuniga narsalar qo'yaman. Qilmaysan, haromi. Kreativ o'tishim bolalar. Voy. Menga chiqishga maniki chiqishga ham kerak narsa. Bola, shunaqa sunduqqa solib qo'yaman-da. Kerakli narsani olishim kerak. Bola, bugun bir baliq ovlab kelay. Anu har kuni steak, sehrlangan oltin olma yeb charchab ketdim. Bir kun baliq ham yesam. Kemamda o'tirib ketaman, bola. Kemam o'xshaganmi, o'xshamaganmi aytishinglar kerak. Bola, bo'lmasa sendan qattiq xafa bo'laman. Oh, Xudoyatga. Da. Mana bola, o'xshaganmi kema, o'xshamaganmi? Salgina. Gigant. Bu haqiqiysi, bola. Bu yerda haqiqiysi. Men bir ol bo'lmaydimi? Kichkina, kattaki bu. Bitta rol shart emas. Bo'ldi, bo'ldi. Kemamda yurmasligi ham mumkin, lekin bu yuradigan kema emas, bolalar. Yuradigan emas, bunda o'zi nima yurardi? Bolalar. Qurgan xolos. Qurganman xolos, to'g'ri aytdi. Sen qayerdan bilasan? Balki yurardir, motor qo'ygandirman. Bu Minecraft unaqa narsalarning iloji yo'q. Bolalar, qarmoq qayerdan olganman deb o'ylashlar jonlida. Qarmoq tutib, qarmoqda baliq tutaman deb. Birinchi olganimda shu chiqqan, bolalar. Baliq edi, bolalar. Qo'ldan olgandim baliqni. Turish kerak, bolalar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bola, baribir tutildim. Bugun ham endi nima deymiz? Bugun ham oltin olmaymizmi sehrlangan endi? Kreativda olgan, kreativda qurganman, bilasizlar hamma narsa. Bola. Bola, portalga kirib chiqay. Opa! Jonim ketdi, bola. A bola. Xo'p. Endi qarmoq bola, endi iloji yo'q, portalga kiraman. Ilojisi yo'q. Portalni yoqishim kerak. Obsidian kerak. Bor. Bolani kirib oldik. Lavani endi maza qilib ketamiz. Ay ay ay. Voy, yig'lashim kerak, bolalar, nima bo'lyapti? Portal, qani? Yo'q, portalim. Bola, bola, sizlar bilan bugun diyorda Sardor Tila bo'ldi. Endi bola, xayr. Endi.